Кейінгі вақтларда пластик карталардан фұрыпгерлер томондан тез-тез пул маблағлары ечіп олниоткені хақыдагі хабарлар құлағымызге чалынып тұрыпты. Бұ, нафақат таныш білішлер, яки яқынлар, бәлкі өзімізді хам болып өткен халатлар болышы мүмкін. Біз хам бүгін айнан студиямызге үш бұ мавзуды гәпләшіш үчін мас ұларыны тәклиф еткеніміз. Ассаламу алейкум, қадірлі телетомашабилер. Бүгінгі сұхбатымыз айнан шу мавзуге бағышланады. Ассаламу алейкум, көрсәтуімізді хұш көрдік. Фұрыпгерлер томонидан, юқорда айтганимдек, мана шу аҳолини, умуман шахсларни, пластик карталаридан пул маблағларини ечиб олиш ҳолатлари бугунги кунда жуда ҳам авж олган. Ва бу ҳолатлар ўша фұрыпгерлерни бир касбига айланди десак ҳам бўлади-да. Умуман олганда, бугун аҳоли ўртасида нима учун мана шундай вазиятлар авж олди? Ассалому алайкум, ҳурматли телетомошабинлар. Бүгінгі күнде, жүді хам тоғыр айттіз, банк пластик карточкалар білен бағылық мұражатлар саны илден илге көпәйіп бармақты. Тахлиллерге көрі, өткен 2023 ил давамыда банк пластик карточкалар білен фұқараларымыз таманындан 35 мингден артық мұражатлар ішкішілер орғынларге келіп түшкен. Мәскүр мұражатларыны көрәдіген болсек, асасан, үш бұл түрдегі жинаятлар бүгінгі күнде фұрыпгерлік, hamda o'g'irlik jinoyatlari toifalariga kiradi. Endi bugungi kunda sodir bo'layotgan mazkur turdagi jinoyatlarni oladigan bo'lsak, bunda shu jinoyatchilar tomonidan asosiy maqsad sifatida oson pul topishni ko'zlagan holda oddiy fuqarolarimizning bank plastik kartochkalardagi mablag'larini o'zlashtirish hisoblanadi. Bunda fuqarolarimizga turli xil firib yo'llarini qo'llagan holda fuqarolarimizning ishonchiga kirib, ularning ishonuvchanligini suiiste'mol qilgan holda ularning pul mablag'larini o'g'irlash holatlari bugungi kunda juda ham ko'payib bormoqda. Bilamiz, mana firibgarlar o'sha yuqorida aytdim, kasb qilib olishgan deb, o'sha shaxsni plastik kartasiga qachon pul tushadi, qancha mablag'lari bor, barcha holatidan xabardor bo'lishadi-da, o'zi umuman ular qayerdan oladi mana shu ma'lumotlarni? Mazkur turdagi jinoyatlarni sodir etishda avvalo ular bir nafar emas, balki guruh bo'lib harakatlanishlari, bir nechta shu ijtimoiy tarmoqlarni yoki shaxsga doir ma'lumotlarni to'plash natijasida ushbu shaxs haqidagi ma'lumotlarni batafsil o'rgangan holda ular to'g'risidagi barcha ma'lumotlarni bilib, shundan so'nggina telefon qo'ng'iroqlarini amalga oshirishadi. Ba'zi hollarda esa odatda aytamiz, bu random orqali, ya'ni istalgan bir fuqaroyimizga telefon qilgan holda sizda shunaqa bank bilan bog'liq yoki bank plastik kartochkalaringizda ipoteka kreditlari, kreditlar mavjud ekan, shuni to'lang mazmunida tavakkaliga telefon qilib ko'rish orqali bilib olishlari mumkin. Tahlillarga ko'ra, mana bir nechta o'sha jinoyatchilar, kibir jinoyatchilar yoki jinoiy to'dalarni aniqlaganimizda uni o'rganib, tahlilni amalga oshirganimizda birgina jinoyatchi tomonidan mazkur turdagi jinoyatlarni sodir etish juda ham murakkab hisoblanadi. Ushbu turdagi jinoyatlarni sodir etayotganda bugungi kunda eng zamonaviy kasblar, ya'ni bu o'sintchi, ya'ni ochiq ijtimoiy tarmoqlardan shaxsga doir ma'lumotlarni to'plovchi shaxslar yoki ma'lum bir ijtimoiy tarmoqlardan ma'lum bir ma'lumotlarni olish imkoniga ega bo'lgan texnik bilimlarga ega bo'lgan shaxslar, bundan tashqari psixologlar, bundan tashqari til bilan bog'liq, ya'ni ingliz, rus tilida ravon so'zlashuvchi shaxslar, bundan tashqari ma'lum soha vakillarini juda ham chuqur o'rgangan shaxslardan iborat guruhlar tomonidan sodir etilayotganligi ko'plab kuzatilmoqda. Endi bunday ma'lumotlarni qayerdan oladi degan savollar, bu juda ham ko'p omillarimiz o'zimizga yaratib berib qo'yyapmiz. Qaysilar? Masalan, aytadigan bo'lsak, ijtimoiy tarmoqlardan foydalanamiz. Qaysidir ijtimoiy tarmoqlardan foydalanganda biz o'zimiz haqimizdagi ma'lumotlarni kiritib ketamiz u yerga. Ismimiz, familiyamiz, tug'ilgan sanamiz yoki bo'lmasam, qaysidir joylarda telefon raqamlarimizgacha kiritib qo'ygan joylarimiz mavjud.
Bugungi kunda shu istalgan to'lov tizimlari bo'lsin yoki boshqa mobil ilovalar bo'lsin, bular orqali o'sha yuqorida sanab o'tdik, o'sintchilar deymiz. O'sint orqali ma'lum bir ma'lumotlarni to'plash imkoniga ega bo'lgan shaxslar hisoblanadi bu. Shu telefon raqamlarimiz orqali shu ijtimoiy tarmoqlardan bizga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni to'playdi. Bundan tashqari o'zimizni ehtiyotsizligimiz yoki fuqarolarimizni ehtiyotsizligi natijasida pasport ma'lumotlarimizni qaysidir shoxobchalarga tashlab kelgan bo'lishimiz mumkin yoki Telegram orqali yoki Instagram orqali shaxsiy ma'lumotlarimizni e'lon qilgan holatlarimiz bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa shaxsiy bizda bo'lishi mumkin ključlar, ya'ni elektron kalitlardan foydalangan holda istalgan turdagi bizga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni to'plash imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi buni sabablarini ko'radigan bo'lsak, har bir o'sha murojaatni alohida o'rgangan holda yondashib, shaxsga doir ma'lumotlar qayerdan egallandi degan savolga javob berishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni umumiy tarzda biz xulosa chiqarish imkoniga ega emasmiz, lekin o'sha murojaatni chuqur o'rgangan holda, ma'lum bir tadbirlarni amalga oshirgan holda shu shaxsga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni kim, qachon, qayerda berganligini aniqlash imkoniga ega bo'lamiz. Ogohlantirish jarayonlarida shunday mutaxassislarni, mas'ullarni fikrlariga ham quloqimga tushdi. Zararlangan mobil ilovalar yoki turli soxta havolalardan ham ogoh bo'lish masalalari bo'yicha. Bu haqda fuqarolarga qanday tushuncha berib o'tardingiz? Aynan zararlangan mobil ilovalar deganda biz nimani tushunamiz va turli soxta havolalar deganda biz qaysilar nazarda tutilayotganini bilishimiz kerak. Assalomu alaykum, televizor tomoshabinlar. Men so'zim boshida shunday aytib o'tmoqchi edimki, hozirgi kunda mazkur yo'nalishda juda ham katta ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan hukumatimiz tegishli topshiriqlarga muvofiq butun respublika bo'ylab hozirgi kunda Cybermans, ya'ni kiber madaniyat oyligi bo'lib o'tmoqda. Hozirda 1-iyuldan 31-iyulga qadar mazkur yo'nalishda butun respublika bo'ylab targ'ibot tashkilot ishlari bo'lib o'tmoqda. Jumladan Andijon hududida ham. Endi siz savolingizga keladigan bo'lsak, bugungi kunda firibgarlikni turli tuman usullari ko'payib bormoqda. Hozirgi kunda o'sha Markaziy bank tomonidan va o'sha tijorat banklariga tegishli topshiriqlar, vazifalar belgilab o'tilgan, ya'ni fuqarolarni firibgarlarga aldanib qolmaslik. Hozirgi kunda firibgarliklarni turli tuman usullari bor, jumladan o'sha siz o'tayotgandek o'sha turli xil ilovalar yoki mobil ilovalar, turli xil havolalar, ya'ni fuqarolarni mobil telefoniga turli xil mobil ilovalarni o'rnatish orqali yoki turli xil dasturiy vositalarni, himoyalanmagan dasturiy vositalarni o'rnatish orqali firibgarlar ushbu fuqarolarni telefoniga ulangan turli xil bank ilovalariga ulanib olib, ularni bank kartalaridagi barcha pul mablag'larini yechib olish holatlari vujudga kelmoqda. Ta'kidlab o'tmoqchimanki, fuqarolarga ularni ishonchini suiiste'mol qilib va ularga turli xil psixologik hujumlarni o'tkazgan holda o'zlarini Markaziy bank yoki tijorat bank xodimi sifatida tanishtirgan holda ularga kelayotgan telefon raqamlariga kelayotgan shaxsiy kod raqamlarini so'rash orqali, shu bilan bir qator yuqorida aytib o'tganimiz turli xil havolalar yoki turli xil ilovalar orqali ularni mobil telefonlariga uzoqdan turib boshqarish imkoniyatiga ega bo'lishmoqda va ushbu fuqarolarni telefoniga ulangan yoki o'rnatilgan mobil bank ilovalarida mavjud barcha hisob raqamlarini uzoqdan turib foydalanish imkoniyati mavjud bo'lmoqda. Endi bu firibgarlar nafaqat O'zbekiston hududida, balki chetdan turib ham ushbu firibgarliklarni amalga oshirib kelmoqda. Mana shunaqa holatlar, mana gapingizga qo'shimcha qilmoqchiman, Facebook Messenger orqali shaxsan menga ham yoki o'sha yaqinlarimga ham shunday xabarlar kelganda, men siz bilan hamkorlik qilmoqchiman yoki men o'sha sizga faoliyatingizda yordam beraman degan xabarlar ham keladida, o'zini o'sha xorijlik ismi bilan tanishtirgan holatda. Mana shunaqa vaziyatlarga tushganda fuqarolar kimga va qayerga murojaat qilishlari kerak? Ishonch telefon raqamlari yoki bormi tezkorlik bilan murojaat qilishlari uchun? Endi bu holatda avvalambormi shuni aytib o'tmoqchi edimki, fuqarolarimizga Markaziy bank xodimi yoki tijorat bank xodimlari deb o'zlarini tanishtiradigan bo'lsa va ulardan qanaqadir bir ularga tegishli bo'lgan SMS kodlarni yoki ularga tegishli bo'lgan shaxsga doir ma'lumotlarni yoki pasport ma'lumotlarini va shu kabi
ma'lumotlarini so'rashga haqqi yo'q. Demakki, bilingki, bular hammasi firibgarlar. Mana shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, Markaziy bank va tijorat banklari xodimlari hech qachon fuqarolarga telefon qilib, ularga doir bo'lgan ma'lumotlarni so'ramaydi, so'ralmaydi ham. Shuning uchun bunaqa holatlarda tezkorlik bilan o'sha fuqarolar, agar shunaqa shubhali qo'ng'iroqlar bo'ladigan bo'lsa, qisqa o'sha Ichki ishlar vazirligining 102 raqamiga qo'ng'iroq qilish maqsadga muvofiq. Endi bu savolga to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda istalgan, balkim bank plastikarchiklar bilan bog'liq firibgarlik yoki o'g'irlik domiga tushib qolgan fuqarolarimiz yoki jabrlanib qolgan fuqarolarimiz bo'lsa, bular zudlik bilan hech qanaqa vaqt kutmasdan 102 raqamiga yoki 112 raqamlariga zudlik bilan murojaat qilishlari so'raladi. Fuqarolarimiz shuni tushunishlari kerakki, ichki ishlar organlariga qanchalik tezlikda murojaat qilsangiz, shunchalik tezlikda sizning bank plastik kartochkalardagi mablag'laringiz saqlanish qolish imkoniga ega bo'ladi. Aks holda buning qancha cho'zib, vaqt ketkizib, ma'lum bir vaqtdan keyin boraman yoki ma'lum bir ishlarimni tugatib keyin boraman desiz, bu keyingi jinoyatlarni sodir etilishiga sabab bo'lib qolishi mumkin. Shu sababli ham fuqarolarimizdan shuni so'rab qolamizki, hurmatli fuqarolar, agarda siz bank plastik kartochkalar bilan bog'liq jinoyatlar tuzog'iga tushib qolgan bo'lsangiz, zudlik bilan ichki ishlar organlariga murojaat qilishlaringiz so'raladi. Bilamiz, muqaddas islom dinimiz halollikni doimo ilgari surgan va mana shu nopok yo'llar orqali topilgan daromad bu halol rizq emas deya aytiladi. Bu haqda diniy idora vakillariga murojaat qilamiz. Firibgarlik orqali birovning haqqiga xiyonat qilish muqaddas islom dinimizda qanday hukm bilan baholanadi? Avvalo assalomu alaykum. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga bir kishi kelib, "Ya Rasululloh, duo qiling, men ham duoim ijobat bo'lsin" deganlarida aytdilarki, "Yemog'ingni pok qil." Ya'ni halol luqmayni halol qil dedilar. Demak, insonni duosi ijobat bo'lishligi, qilayotgan yaxshi amallarni qabul bo'lishligida luqmani ta'siri bor. Shunday ekan, bizning shariatimizda halol rizq istamoq bu farz bo'ladi. Haromdan hasar qilishlik kerak bo'ladi. Hozirgi yuqoridagi suhbatni eshitib, bu firibgarlik degani ayni gunohi kabiraga tushyapti. Gunohlar ikki xil bo'ladi, katta gunohlar, kichik gunohlar. Kichik gunohlar istig'forlar va bir yaxshiliklar bilan yopilib ketadi. Ammo katta gunohlarga tavba qilish kerak, haqqini egasiga qaytarib berishlik bilan bo'ladi. Bu aytilayotgan holatlar Qur'oni Karimdagi sura Baqarada Alloh taolo aytadiki: "Va la ta'kulu amvalakum baynakum bil batil." Mollaringizni o'zlaringizning oralaringizda botil, nohaq yo'llar bilan yemanglar. Bu nohaq yo'l. Botillik bilan o'g'rilikni bir zamonaviy ko'rinishi bo'lyapti. O'g'rilik bo'ladi. Bir odam oylab mehnat qiladi-da, maoshi unosh plastik kartasiga tushadi, to'plab boradi, yaxshi niyat qiladi-da, bu undoq qilaman, bundoq qilaman deb to'plab qo'ygan pulni kimdir o'zlashtirib olib qo'ysa, uni iztirobi, uni Alloh taologa qilgan munojati bor. Bu unga juda ham yomon ta'sir qiladi. Bir musulmonni istirobga solish, mana shunaqa solishlik gunoh ustiga gunoh bo'ladi. U molini olib qo'yishligi, o'zlashtirishligi bitta gunoh, harom bu. Uni ustiga uni shunaqangi qiyin holatga sol, unga zulm qildi. Alloh taolo aytadiki, "Bandalarim, men o'zimga zulmni harom qildim. Sizlar ham bir-birlaringa zulm qilmanglar." U nohaq yo'l bilan molini o'zlashtirish bilan birga unga zulm qildi. U ma'naviy juda ham eziladi bu. Bolalarni rizqi bor, uni ichida bir xayrli ishga to'plab qo'yganlar bo'ladi. Balki boshqa boquvchisi yo'qdir uni deb. Shunday odamni olishlik bu, demak, u harom. Gunoh kabira qilyapti. Endi shunchalik ixtirolari bor ekan, ularni shu ixtirolardan foydalanib, dasturlar qilib pulga sotish mumkin-ku. Halol yo'l bilan rizq topish mumkin ekan, shunchalik ixtirolari bor ekan, xayrli ishlarga sarf qilsa yaxshi bo'lardi. Keyin yana bitta aytyapsizki, odamlarimizni soddaligidan, ishonuvchiligidan foydalanyapti dedi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom mo'min kishi zigirak hushyor bo'ladi deganlar.
sodda bo'lmaydi. Hozir ko'ryapmiz, demak, zamon shunaqa bo'lyapti ekan. Sodda bilmayapman degan gap yo'q, chunki mana bir oydan beri shunaqa to'g'risiga gapirilyapti. Televideniyada boshqa xabarlar kelyapti, odamlarimiz eshityapti, bilyapti. Demak, bunga beparvo bo'lmasinlar. Aytadilarki, bitta chuqurdan ikki marta chaqilmaydi. Ehtiyotkor bo'lishlik kerak. Bugungi kunda ularni, ya'ni firibgarlarni mablag'larini o'zlashtirishda turli yo'llari, usullari bor-da. Aynan bugungi kunda o'sha bu vaziyatlarni eng avj olgan tuslari qaysilar? Shu bo'yicha fuqarolarimiz yana ham bir ogoh bo'lisharmidi, balki shular haqida ham tushuncha berib o'tsak. Bu turdagi odatda jinoyatlar deymiz, o'sha jinoyatlarni oladigan bo'lsak, buni asosiy ikkita sodir etilishiga ko'ra ikkita, ya'ni o'g'irlik va firibgarlik yo'llari bilan sodir etilmoqda. Endi bundan tashqari, endi fuqarolarimizni tushib qolishiga sabab bo'layotgan bir nechta usullarni keltirishimiz mumkin. Ya'ni bu birinchi eng keng bugungi kunda tarqalib kelayotgani bu soxta bank xodimi deb o'zini tanishtirib, fuqarolarimizga murojaat qiladi. Fuqarolarimizning ishonchi juda ham kuchli bizda. Ya'ni men bank xodimiman, zullik bilan shu bank plastik kartochkas bloklanib qolmoqda. Shuni blokni yechish uchun sizga raqamlar keladi, shuni ayting desa, fuqaroimiz hali birdan sarosimaga tushib qoladi, o'zi bilmagan holda shu kodlarni aytib qo'yib, keyingi harakatlarini o'zi boshqara olmay qolyapti. Bu holatlarimiz bor. Ya'ni birinchisi bu soxta bank xodimi sifatida o'zini tanishtiradi. Yana keng bugungi kunda respublikamizda tarqalayotgan turlardan biri bu soxta ilovalar. Ya'ni guruhlarda, turli ijtimoiy tarmoqlarda, ma'lum bir messenjerlarda bizga turli xil ilovalar keladi. Ilovalarni bilmasdan shu fuqarolarimiz o'z telefonlariga ko'chirib qo'yish holatlari, o'rnatib qo'yish holatlari natijasida bir vaqtning o'zida 100 dan ortiq, 200 dan ortiq fuqarolarimiz zararlanib qolishiga shu sababchi bo'lib qolmoqda. Ular qayerdan bilish kerak o'sha ilova chindan-da firibgarlarniki emasligini? Bu juda ham sodda. Hech qachon markaziy bank bo'ladimi yoki ichki ishlar organlari bo'ladimi, soliq idoralari bo'ladimi yoki boshqa shunga o'xshagan davlat rasmiy tashkilotlari, davlat tashkilotlari bo'ladimi, hech qachon kanallarda yoki boshqa bir ijtimoiy tarmoqlarda har xil ilovalar tarqatmaydi. Bular rasmiy ravishda, rasmiy o'sha ro'yxatdan o'tgan tizimlar orqali o'z ilovalarini tarqatadi. Misol uchun, o'zining rasmiy veb sahifalari orqali qilinadi. Bundan tashqari, shu bank ilovalari bo'ladimi yoki ichki ishlar organlarining qanaqadir mobil ilovalari bo'ladimi, bularning hammasi shu rasmiy veb saytlar yoki axborot tizimlari orqali tarqatiladi. Fuqarolarimiz haligi ishonuvchan bo'lib, ularni ustiga bosishmasin ham, ularni hech qanaqa qurilmalarga o'rnatmasinlar ham. Keyingi savolim sizga, mana yuqorida o'zingiz ham aytdingiz va keyingi suhbatdoshlarimiz ham aytayapti. Aynan ko'p holatlarda mana shu bank ilovalari orqali firibgarlar o'zlarini o'sha rejalarini amalga oshirishyapti-da. Mana shunday holatlarda o'sha firibgarlarni qaysi birlarinidir aniqlash va ularga chora ko'rish, umuman olganda mana shu tizimni xavfsizlik chora-tadbirlari ham yo'lga qo'yilyaptimi? Albatta, bu firibgarlikni oldini olish maqsadida Markaziy bank tomonidan bir qator ishlar amalga oshirib borilmoqda. Jumladan, murojaatlarni tahlil qilib chiqadigan bo'lsak, asosiy ko'rsatkichlar firibgarlarga o'zlariga tegishli ma'lumotlarni o'zlari bilib va bilmagan holda ma'lumotlarni taqdim etish orqali vujudga kelmoqda. Ya'ni biz hali eshitmadikki, qaysidir bir tizimga yoki qaysidir bir o'sha bank ilovasiga qanaqadir bir chetdan hujum bo'lganlar. Bu nimadan dalolat beradiki, o'sha barcha hozirgi kundagi o'sha ilovalarni, dasturlarni, tizimlarni axborot xavfsizligi nuqtai nazaridan, kiber xavfsizlik nuqtai nazaridan belgilangan talablarda himoyalanganligi va bu turdagi ilovalar va axborot tizimlari bugungi kunda o'sha respublikamizda hukumatimizga tegishli chiqarilgan qarorlari va O'zbekiston Respublikasi davlat standartlari bor. Ushbu tizimlar o'sha standartlar va normalar asosida ishlab chiqiladi. Shu bilan bir qatorda bu turdagi tizimlarni ishga tushirishdan oldin
vakolatli davlat organlari bor, ulardan tegishli ekspert xulosasini olgandan so'nggina ular o'sha ishga tushirishga ruxsat beriladi. O'tgan galgi ko'rsatuvlarimizda mana shu mavzuda dastur tayyorlaganimizda aynan Andijon viloyatida shu kabi firibgarlar umumta'lim maktabiga borib, ziyoli muallimlarni mana shu aldov yo'llari orqali o'zlarini rejalariga chuv tushirganligi holatlari aniqlangan. Ushbu holat bo'yicha hozirgacha qanday choralar ko'rildi ularga va tergov harakatlari davomida nimalar aniqlandi? Shu bo'yicha ma'lumot berib o'tsangiz. Ushbu holat yuzasidan Andijon viloyat ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, kiber xavfsizlik bo'limi hamda Andijon viloyat ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan dastlab tergov tekshiruv o'tkazilgan. Ushbu holatda 2 nafar noma'lum shaxs viloyatimiz hududidagi umumta'lim maktablariga borib, umumta'lim maktabida ishlovchi o'qituvchilarimiz bilan aloqa qilganda, aloqa vaqtida o'qituvchilarni soddaligidan foydalanib, ularga arzon narxda ro'zg'or buyumlarini muddatli to'lov evaziga sotishligini va'da qilgan. Bunga ishongan o'qituvchilar o'zlarini shaxsiy ma'lumotlarini hamda telefon qurilmalarini shuningdek shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarini ushbu noma'lum shaxslarga topshirgan. Ushbu holatdan foydalangan shaxslar shaxsiy hujjatlar taqdim qilgan o'qituvchilar nomiga umumiy hisobda 303 million so'm miqdorida mikroqarz va shuningdek kredit mablag'larini o'zlashtirib olgan. Fuqarolar ushbu vaqt o'zida bu narsani bilmasdan oradan bir oy vaqt o'tgandan so'ng to'lov tashkilotlari xodimlari aloqaga chiqib, kredit yoki mikroqarzni muddatli to'lov vaqti kelganligi va muddatli to'lovni olganligi uchun oylik to'lovini amalga oshirishini so'ragan vaqtda xabardor bo'lgan. Bu holat bo'yicha o'qituvchilar ushbu holatni ichki ishlar organlariga murojaat qilib, ushbu holat yuzasidan oydinlik kiritishi va ushbu shaxsdan topib qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Hozirda ushbu 2 nafar shaxsga nisbatan sud jarayonlari ketmoqda. Hozirda fuqarolardan so'rab qolamizki, bizga kelib tushayotgan murojaatlarni ko'rib xulosa qiladigan bo'lsak, fuqarolarimiz oddiy holatlarda ijtimoiy tarmoqlardan foydalanayotgan vaqtda o'zini shaxsiy ma'lumotlarini o'zga shaxslarga tashlab berish yoki Telegram, Instagram va shunga o'xshagan ijtimoiy tarmoqlardagi profillarini ikkinchi shaxsga, noma'lum shaxsga oldirib qo'yapti va ushbu shaxslar ularning profillariga egalik qilgan holatda ularning yaqinlaridan, tanishlaridan pullarni firibgarlik yoki boshqa jinoiy yo'llar bilan o'zlashtirib olishmoqda. Shuning uchun ijtimoiy tarmoqlardan foydalanayotganda fuqarolarimizdan har bir holatda o'zlarini profillariga shuningdek gadjetlariga hushyorlik bilan, ehtiyotkorlik bilan foydalanishdan so'rab qolamiz. Bugun axborot texnologiyalari asri. Aynan mana shu rivojlanish evaziga firibgarlar shundan foydalanib, ya'ni zamonaviy usullarda yuqorida aytganimizdek, insonlarni plastik kartalardagi mablag'larni yechib olishmoqda. Yana shunday holatlar ham aniqlanyapti. Aynan sun'iy intellekt orqali fuqarolarni ovozlarini o'zlashtirish yoki o'sha fuqarolarni rasm suratlaridan foydalangan holda ularni yuz tuzilishlarini yaratish va bu orqali ular o'sha o'zlarini rejalarini amalga oshirish holatlari ham bo'lyapti. Bu bo'yicha respublikamizdagi vaziyat qanday? Bu ham bir firibgarlikning bir turi hisoblanadi. Ya'ni o'sha to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bugungi kunda o'sha axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlangan bir davrda, birgalikda hozir sun'iy intellekt texnologiyasi ham rivojlanib bormoqda. Bu sun'iy intellekt texnologiyasi juda ham ko'p sohalarda hozirgi kunda qo'llanilib va ijobiy o'zini natijalarini berib kelmoqda. Lekin shu o'rinda ta'kidlab o'tish joizki, firibgarlar mazkur sun'iy intellekt texnologiyasidan foydalanib ham o'zlarini turli xil qing'ir ishlarini amalga oshirib kelmoqda. Xabarimiz bor, bugungi kunda o'sha davlat xo'jalik boshqaruv organi, mahalliy davlat hokimiyati organlarini o'zlariga tegishli rasmiy veb-saytlari mavjud va bu rasmiy veb-saytlarda hukumatga tegishli topshiriqga muvofiq ularga qo'yiladigan talablar bor, ya'ni rasmiy veb-saytga qo'yiladigan talablar. Va shu o'rinda aytish kerakki, ushbu rasmiy veb-saytda ushbu davlat idoralarini, tijorat banklarini hamda markaziy bank va boshqa davlat organlarini rahbar xodimlarini fotosuratlari, ularga doir ma'lumotlari berib o'tilgan bo'ladi. Firibgarlar mazkur fotosuratlarni olgan holda, uni sun'iy intellekt texnologiyasi bilan birgalikda qo'llagan holda ushbu rasmni
xuddiki haqiqiy odam gapirayotgandek qilib, uni dovushini, yuz tuzilish mimikalarini, harakatlarini vujudga keltiryapti ushbu sun'iy intellekt texnologiyasi orqali. Va hozirgi kunda o'sha mavjud turli xil messenjerlar, jumladan o'sha Telegram messenjeri va hokazo va boshqa video orqali muloqot qiluvchi platformalardan foydalangan holda fuqarolarga qo'ng'iroq qilib, shu video chat orqali ularni o'zini bank xodimi deb tanishtirib yoki boshqa bir davlat idorasi xodimi deb tanishtirib, o'sha sun'iy intellekt texnologiyasi orqali ularni ishonchiga kirmoqda. Va o'z o'rnida fuqarolar ushbu video chat haqiqatan o'sha davlat idorasi xodimligiga ishonib, qanaqadir bir ularni firibgarlik yo'llariga, tuzoqlarga tushib qolishmoqda. Va shu o'rinda men aytib o'tmoqchimanki, fuqarolarni bu kabi turdagi turli xil video chatlardan va video qo'ng'iroqlardan firibgarlik yo'llariga uchramaslik va bunday holatlarda ularni qabul qilmaslik maslahatini berardim. Agar shunday muloqotga kirishib qolgan taqdirda fuqarolar qanday chorani ko'rish kerak zudlik bilan? Ushbu holatda agarda firibgarlik holatini ular his etishadigan bo'lsa yoki sezishadigan bo'lsa, zudlik bilan ushbu qo'ng'iroqni tugatish va ushbu holat bo'yicha shu vakolatli organga, ya'ni ichki ishlar organlariga murojaat qilish tavsiya etiladi. Shu o'rinda Qur'oni Karimda keladi. Agar sizlarga bir odam bir xabar bilan kelsa, darhol o'shini qabul qilmanglar deydi. Uni tekshiringlar. Haqiqatini bilinglar. Keyin o'shga qarab ish qilinglar deydi. Demak, bu yerda shu hozirgi vaqtda aldov ko'paygan ekan, ayniqsa shu kredit pul to'g'risida. Demak, odamlarimiz ehtiyot chorasini ko'rishlik kerak. Kimdir xabar qilsa, uni aniqlab, keyin shunga kirishgani yaxshi bo'lar ekan. Chunki bu shariatni ham ko'rsatmasa, hali aytib o'tdik-ku, musulmon odam zirak bo'ladi, hushyor bo'ladi. Bir xabar kelsa, shuni mana shu ekan deb yurmaydi. Ayniqsa bizni qiziqtiradigan narsa, foizsiz kredit desa, hozir hamma qiziqyapti-ku. Demak, bunga aldanmaslik kerak ekan. Mana shunday holatlarni, firibgarlik yo'llarini amalga oshirayotgan insonlarga nisbatan, ularga qarata, ular bizni tomosha qilayotgan bo'lishi ham mumkin-da teletomoshabinlar orasida. Mana shu ilmingizdan, qolaversa, hayotiy tajribangizdan kelib chiqib, nimalar degan bo'lardingiz? Birovni haqqi birovda qolmaydi. Ayniqsa odam shu dunyodan oxirgi damda ketayotganda buni ta'siri bo'ladi. Bir ulug' zotni do'sti og'irlashib qoldi, xabar keldi. Bordida musulmonchilikda oxirgi damda turgan nafas olayotgan kishiga la ilaha illalloh kalimasini aytiladi. Toyinki shu so'z bilan dunyodan chiqsa payg'ambarimiz alayhissalom u jannatga kiradi deganlar. Shuni umidda aytiladi. U do'stini yaxshi bilardiki, yaxshi inson edi, lekin kalima aytmayapti. Yo, Xudo shifo berib yaxshi bo'lib qoldi. Anchadan keyin do'stim, men sizga bordim, la ilaha illalloh deying dedim. Eshitdingizmi? Eshitdim. Nima aytmadingiz desa, tilimni tarozi bosib qoldi. U kishi do'konchi ekan. Oldingi vaqtlarda do'konlarda qog'oz qo'yilib berilardi. Sotgan narsani tagiga qog'oz qo'yilib beradi. Shu qog'ozlar to'planib, biron haqi ekan-da u, ozginaki u. Yengil narsa edi. Lekin to'planib qopdi. O'sha bir tomon bo'lib tilimni bosib qoldi. Gapira olmay qoldim. Xayriyatki Alloh shifo berdi. Men tavba qildim, haqlarni qaytaraman degan. Demak, bu insonni oxirgi damda ham birovni haqqi ta'sir qiladi. Shuning uchun janozada ham aytamiz u. Janoza o'qishdan oldin kimda haqqa qarzi bo'lsa deymiz. Demak, uni hech kim bilmas, lekin Alloh biladi. Alloh bilib turibdi. Shuning uchun birovni haqqidan qo'rqsin. Birovni haqqidan, o'zgalarning haqqidan qo'rqish kerak. Aytdim-ku, mehnat qilib topgan pulini oddiy ko'chada ketyapti, bir so'm pulimiz tushib qolsa qancha isrof bo'lamiz. Uni ana shuncha pulni o'zlashtirib olishligi juda ham katta gunoh bo'ladi. Birovni haqqidan qo'rqsin, tavba qilsin, hayotda bu narsani ko'p ko'rganmiz. Bu haqlar qolmaydi. Odatda mana hayvonot olami bor. Insonlar bilan birga hayvonlar ham birga yashaydi. Aytiladiki, o'sha adolatini Alloh taolo qiyomatda ko'rsatadi. Qanaqa qilib desa, hayvonlarni ham qayta tiriltiradi, vaholanki ular yana tuproqqa aylanib ketadi. Shohlik qo'yni shohini o'sha shohsiz qo'yga olib beradi, uni uskan ekan. O'sha qo'y
uni shoxi bilan uni qanday uskan bo'lsa shundoq usib oladi. Keyin ularni Alloh taolo yana tuproqqa aylantiradi. Adolatini ko'rsatmoq uchun. Demak, tuproqqa aylanib ketadigan kishiniki narsalarniki Alloh taolo qaytarib shunday qilar ekan, insonlar yaratilgan mavjudotni eng ulug'i bo'ladi. Ularning haqqi juda ham nozik bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, "Man il-muflis minkum?" Sizlarda oralaringizda hech vaqosi yo'q kishi kim dedi. Aytdilarki, cho'ntagida hemir yo'q. Bu dunyoda hech narsasi yo'q kishi bir kishiki keldi. Ibodati bor, uni haji bor, u kishi yaxshi amallari bor. Lekin u keldida kimnidir nohaq pulini olgan ekan. Kimnidir nohaq so'kgan ekan, kimnidir obro'sini tushirgan ekan, kimgadir tajovuz qilgan ekan, hammalarni hammasini olib beradi. Qolmagandan keyin nariga haqdor borku, uni gunohini bunga yuklab beradi. Natijada hech narsasi qolmaydi. Mana shu odam muflis, hech vaqosi yo'q dedi. Alloh taolo u dunyoda adolat bilan hukmini chiqarib qo'yadi, ko'rsatib qo'yadi. Hattoki qabrdan tirilganda odamlarda alomati bo'lar ekan. Masalan, bir odamning qorni katta bo'ladi, nima desa, yetimlar haqqini yegan. Yetimlarning haqqini yegan odam shuni qiladi. U firibgarlar ham o'zini tavqilanat bilan qaytatiriladi. Ularning yuzida ko'rinishda birovlarning haqqini yeganligi bo'ladi. Ko'rinib turadi, sharmanda bo'ladi. Aynan mana shunday jinoyat sodir etgan fuqarolarga nisbatan qonunchiligimizda qanday javobgarlik choralari belgilangan? Ushbu turdagi jinoyatlarni sodir etgan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168 moddasi 3 qismi G bandiga asosan, ya'ni kim axborot texnologiyalaridan foydalangan holda sodir etgan jinoyatlarga 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi qo'llaniladi. Shuningdek, axborot texnologiyalari orqali sodir etilgan pul mablag'larini o'g'irlik yo'li bilan o'zlashtirilgan jinoyat shaxslariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 3 qismiga asosan javobgarlik masalalari belgilanadi. Hammamiz ham yaxshi niyatlar ila ro'zg'or tebratish uchun, yaxshi kunlarimizga sarf xarajat qilish uchun mablag' yig'amiz. Lekin mana shu har oyda mehnatimiz bilan ishlagan mablag'larimizni deylik, bir soniya ichida kimlardir tomonidan o'zlashtirib olindi. Bu holat juda ayanchli. Aziz teletomoshabinlar, sizning orangizda ham aynan mana shu firibgarlar domiga tushib qolganlar bor bo'lishi mumkin. Bu ham bo'lsa o'zimizni biroz ogohlikni yo'qotganimizdan dalolat beradi. Firibgarlarga qarata esa hech qachon birovning haqqiga xiyonat qilmang va doimo yodingizda bo'lsin, birovning haqqi sizga aslo buyurmaydi. Biz esa bu mavzu bo'yicha ko'plab dasturlarni yana tayyorlaymiz. Bugungi suhbatdoshlarimizga esa minnatdorchilik bildiramiz. Bahs muloqot tahlil ko'rsatuvi ayni daqiqalarda nihoyasiga yetib bormoqda. Xayr, salomat bo'ling.